Xiaomi kompaniyasi Xiaomi 14 flagman smartfonunu taqdim etdi. 636 düymli OLED ekran, Snapdragon 8 Gen 3 prosesori, 16 GB kecha bo'lgan operativ xotira va 3ta 50 megapikselli kamerali yangi flagmanni qarshi oling. Assalomu alaykum, Ustech kanalining qadrli obunachilari. Bugun sizlar bilan ushbu smartfon haqida batafsil gaplashamiz. Videoni boshlashdan oldin har doimgidek video yoqsa like, yoqmasa dislike bosishingizni, agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam boshladik. Xiaomi kompaniyasi Xiaomi 14 flagman smartfonni rasman taqdim etdi. Yangi mahsulot 636 düymli TCL C8 LTPO 8 OLED ekrani, o'lchami 1.5K, yorqinligi 3000 nits, yangilanish tezligi 1.125 Hz bo'lgan va 161 va 171 mm yupqa ramkalar. Ekran qurilmaning old tomonining foydalanishga yaroqli yuzasining 93.3% ni egallaydi. Qurilmaning tanasi yumaloq burchakli tekis qirralarga ega. Yangi mahsulot qora, oq, yashil va pushti ranglarda taqdim etilgan. Qurilmaning pushti versiyasi charmdan orqa qopqoq bilan jihozlangan. Qolgan variantlar shisha qopqoq taklif qiladi. Infraqizil sensor endi orqadagi asosiy kamera blokining orolida joylashgan. Smartfon IP68 darajasiga ega. Bu uning suv va changdan himoyalanganligini ko'rsatadi. Xiaomi 14 yangi flagman protsessori Snapdragon 8 Gen 3 asosida ishlab chiqarilgan va Adreno 750 grafik yadrosi mavjud. Smartfon 8, 12 yoki 16 GB LPDDR5X turdagi operativ. Shuningdek, 128, 256 va 512 yoki 1 TB bo'lgan UFS 4 turdagi doimiy xotirani taklif qilishi mumkin. Protsessorni sovutish uchun alohida bug'lanish kamerasi bo'lgan takomillashtirilgan sovutish tizimi javobgar bo'lib, ishlab chiqaruvchilarning fikriga ko'ra zamonaviy flagman qurilmalarda ishlatiladigan boshqa bug'lanish kameralariga qaraganda 3 barobar yaxshiroq vazifani bajaradi. Smartfon tomonlar nisbati 29, ruxsati 2670 ga 1200 piksel, dinamik yangilanish tezligi 1.120 Hz, yorqinligi 3000 nits bo'lgan dinamik kontrast nisbati bilan 636 dyumli tekis OLED ekranga ega. Ekran HDR 10+ va Dolby Visionni qo'llab-quvvatlaydi. Xiaomi 14 ning asosiy kamera bloki 1.31 dyumli asosiy kamera 50 megapikselli Light Hunter 9 sensordan iborat bo'lib, piksel o'lchami 1.2 mikron bo'lgan optik stabilizatsiya va 1.6 diafragmali Leica Summilux optikasi ultra keng uchun 50 megapikselli sensordan iborat. Leica optikasi 2x2 diafragma bilan burchakli suratga olish darajasi 115 bo'lgan. Shuningdek, 3x2 karali zoom va Leica Infinity optikasi, diafragmasi 2 bo'lgan telefoto uchun 50 megapikselli Samsung GN1 sensori. Asosiy kamera bloki videoni 8K formatida suratga olishi mumkin. Qurilmaning old tomonida 2 diafragmali 32 megapikselli sensor joylashgan. Smartfon 90 watt tez zaryadlashni qo'llab-quvvatlaydigan 4610 mAh akkumulyator bilan jihozlangan. Ishlab chiqaruvchining ta'kidlashicha, qurilma akkumulyatori 31 daqiqada 100% quvvatlanadi. Yangi mahsulot 50 watt simsiz zaryadlashni va 10 watt teskari zaryadlashni qo'llab-quvvatlaydi. Xiaomi 14 2ta SIM karta, USB Type-C 3.2 Gen 1 ulagichi, Dolby Atmos va Hi-Res ovozni yaxshilash texnologiyasini qo'llab-quvvatlovchi stereo dinamiklar, shuningdek 4ta mikrofon to'plami bilan jihozlangan. Qurilma korpusi o'lchamining tomonlari 152x8x71.5, qalinligi 8.20 mm. Qurilmaning og'irligi 183 gramni tashkil qiladi. Yangi mahsulot 5G, Dual 4G, LTE, Wi-Fi 7, Bluetooth 5.3 va NFC modullar, 16 GB tezkor va 1 TB doimiy xotiraga ega versiyasi 4999 yuan tilaydi. Ushbu operatsion tizim ham yaqinda taqdim etildi. Bu haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lishni xohlasangiz, kommentariyada yozib qoldiring. Biz albatta ushbu Xiaomi'ning yangi operatsion tizimi haqida ham video chiqaramiz. Ishlab chiqaruvchi Xiaomi 14 smartfonining 8 GB tezkor va 256 GB doimiy xotiraga ega konfiguratsiyasini 3999 yuanga, taxminan 546 dollarga baholamoqda. Uning 12 GB tezkor va 256 GB doimiy xotiraga ega versiyasi 4299 yuan, ya'ni 587 dollar. 16 GB tezkor va 512 GB doimiy xotirali varianti 4599 yuan, taxminan 623 dollar.
16 GB tezkor va 1 TB doimiy xotiraga ega versiyasi 4999 yuan, $683 baholanmoqda. Ushbu smartfon haqidagi bizdagi ma'lumotlar shulardan iborat edi. Ushbu taqdimotda Xiaomi kompaniyasi Xiaomi 14 Pro flagman smartfonini ham taqdim etgan. Bu haqida ma'lumotga ega bo'lishni istasangiz, kommentariyada yozib qoldiring. Shu bilan ushbu videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, like bosing. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring va videoni do'stlaringizga ham ulashing. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling.